Telefon qilasan, xudo xohlasa, chiroyli, yana aytilgan narsani chiroyli qilib xeyrini o'tib beraman. 2 900 000 so'm olasan, maza qilsin. Barakasini bersin. 2 million 900 dan. Olasan, telefon qilishsan, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, Saroyizning yashaydigan obunachilari, chorva ishqibozlari, qo'y ishqibozlari. Hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida arzonchi, оптом chi Abrorbek ukamizni qo'y fermalaridamiz, akalar. Bugungi sifati zo'r, narxi arzon, hammasi oila oila bo'lib, bitta qo'chqor, qolgani sog'liq bo'lib chiqadi. Oxirigacha ko'rib, laykni bosib turinglar. Xudo xohlasa, sifati zo'r, narxi arzonlardan ham chiqadi. 3 million pastda ham chiqarib beramiz, Abrorbek. Assalomu alaykum. Simsiz charchamang. Ismoil aka, xudo xohlagan, xudo xohlasa, bugunga bir olti parta qo'yimiz bor. Hammasidan bor, xudo xohlasa, bundan kattaroqlardan bor, sog'liqlarida, sarig'idan, hammasidan bor. Xudo xohlasa, qo'chqor, katta qo'chqorlardan ham chiqaramiz. Oxirigacha videoni bor ko'rib, laykni bosib tursa, xudo xohlasa, Hammasiga narxini ham yengil qo'yib beramiz. Oila oila chiqadi, bitta oila. Bitta qo'chqor, qolgani sog'liq partiyalardan hammasidan oila oila chiqadi. Assortiment. Qo'chqor olsangiz, qo'chqor, sog'liq olsangiz, sog'liq, qo'zi olsangiz, qo'zi aka, hammasidan bor. Ukamizga bir oz telefon qilsangiz, uyingizga доставка larini olib borib yetkazib berishadi. Birinchi partiyamizga soni nechta ekan? Soni 5 bosh. 5 bosh. Bitta qo'chqor, to'rtta sog'liq. Mana shu olchasi qo'chqori. Qo'chqorni qarang zo'rligini. Qo'chqor ham dahshat, xudo xohlasa. Mana bu yoqdagi mana bu qo'chqordek bo'ladi, xudo xohlasa. Zoti bor, kelajagi bor narsa. Juni olingan, o'zi buni juni yo'q, akalar. Qo'yni tushunmaydigan odam ham shunday kelib turib, mana bu qo'yni bir marta ushlaganda bir qari juni yo'qda uni. Ko'rgan odam bir martada biladi. Yosh oyligi qanaqa bo'ladi? Yosh oyligi hammasi, mana bitta mana shu bor, ot 6 tish. oxiridagi. Hammasi qo'zi. Qolgan hammasi qo'zi, bittasi mana bu 6 tish. Mana bu uchtasini o'zlari birinchi bolasini olishadi. Tish buzmagan hali. Yo'q. Gap yo'q. Akalar, qo'chqori ham ichida yuribdi. Bo'g'oz bo'lishi ham mumkin, ha? Ya bo'g'ozligi aniqroq. Bo'g'oz emas, o'zi. Bundan bari qochadi asosan. Ha. Bo'g'ozligiga garantiyasi yo'q. Ismoil aka, gaz uzun. Qo'chqor tish buzganmi, buzmaganmi? Yo'q. Qo'chqor tish buzmagan. Xo'p, bularda bo'yi nechi chiqadi, Abrorbek? Bo'ylari 70 ga olsa, 75 ga. 70-75 ga beraveramiz. Ha, bo'lgandan keyin xohlasa bo'ylari chiqadi. 75 плюс минус ga beraveramiz bo'ylarini. Xo'p, yedisiga bir hafta sinov bor, ha? 7 kun 7 xuloqat bilan sinab olishi rasmi. Ya'ni xudo xohlasa, 7 muammo yo'q. Доставка lari Samarqandgacha бесплатно. Samarqandgacha qilib beraveramiz. Bir yerga oldingiz Samarqandgacha qilib beraveramiz. Bir yerga olganga Samarqandgacha yetkazib beriladi. Bitta olsangiz vodiy bo'ylab Toshkentgacha, xudo xohlasa, bitta. Toshkentgacha bir ikkita yo uchta olsangiz yetkazib beriladi, ya. Xudo xohlasa, yetkazib beramiz. Gap yo'q. Akalar, aloqaga chiqarasizlar. Bizga muhimi narxi. Videomiz cho'zilib ketmasin, narxini tars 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 aytib ketaveramiz, partiyamiz ko'p ekan. Buni 47 dan ko'taradi, 48 dan ko'taradi. Oldi qochdi qilib gap keragi yo'q. Maqsad sotish. Mana buni 4 million 500 mingdan olsin, maza qilsin. Barakasini bersin. 4 million 500 dan. 500 mingdan olsin, xudo xohlasa, Samarqandga do'stlikka qilib beraveradi. 4 million 500 ming so'mdan распродажа, akalar. Mana bularni hammasini ko'rib turibsiz. Yeb ichishi so'z isboti bilan hammasi qonni chiqib turibdi. Ko'pchilik so'rayotgandi, yoshidan, qo'chqorga tayyoridan topib bering, narxi ham arzon bo'lsin deyishyapti mana. 75 santimetrda bo'ylari, 7 sinov bor, доставка larni yetkazib beriladi. Tayyor mana sizga. 4 million 500 ming so'mdan uyingizga kirib boradi. Tanlab olish kelmadingiz. Tanlab olishga плюс минус i bor. Qo'chqorimizni hech kim ham bo'lmaydi, Ismoil aka, to'g'risi. Ko'ryapmiz, qo'chqor ham ketaveradi. Mana qo'ylar ham asli, Ismoil aka, qo'zini ham sotyapmiz, 38, 4. Shunaqa asli. Sotilyapti. Bu to'qliga chiqqan qo'y, Ismoil aka. Xohlasa, bir yerga olishsa maza qilishadi. Bir yerga olsa maza qilishadi, lekin tanlab olishga ham sotamiz. Tanlab Bitta. olishga ham bittaga ham sotamiz. Bittaga ham sotiladi. Odam bo'lsa ham sotaveramiz. Aloqaga chiqarasizlar. Tanlab olishga плюс i bor. O'zingiz chiqarib bersangiz минус i ham bor, ha? Минус i ham bor. Bo'lmasa keyingi partiyamizga navbat beramiz. 24 ga 7 aloqaga chiqarasizlar, Max programmalari bor. Bemalol Rossiyadagi aka ukalarimiz ham bemalol telefon qilib, videosini tashlab bering desangiz, videosini tashlab berishadi. Keyingi partiyamizga navbat beramiz. Keyingi partiyamizga, akalar, qo'chqor variantlaridan. Son nechta uni, Abrorbek? Son, Ismoil aka, xudo 8 ta. 8 bosh. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Yosh oyligi 7 oylik плюс минус ga. 7 oylik плюс минус ga. Доставка lari Toshkentgacha qilaylik ularni. Toshkentgacha yetkazib beriladi. U yoqqa ham telefon qilsa, xudo xohlasa, kelishilgan. Asli O'zbekiston bo'ylab доставка si bor, kelishilgan holda yetkazib beriladi. Ukol vaksina qilingan, доставка lar бесплатно, yedisiga sinov bor. Oling, maza qilib boqing, yemga tayyor, xudo xohlasa. Bir piyoladan berib tursangiz, bir oydan keyin astoydil yemini ko'paytirib 1 kilodan beraverasiz. Asosan buni, akalar, kunjara ham bersangiz bo'ladi, makka bersangiz ham bo'ladi. Yaxshigina o'zgaradigan, gaz o'zini sifati Xudo zo'r. xohlasa. Qurbonlikka o'sha 100 kilo, 150 kiloni uradigan variantlardan. Yemga tayyor, Ismoil aka, xudo xohlasa zo'r qo'ylar. Haligi kichkina qo'ylar emas, videoda qanaqa ko'rinyapti, xudo xohlasa bo'ylari 75 плюс минус ga beraman. 75 плюс минус ga berilaveradi bo'ylari. Hop, narxda muhimi. Xolos, narxi ham yengil qo'ygan. Yeb ichishi so'z isboti bilan hammasi qonni chiqib turibdi, akalar, ko'rib turibsizlar. Yemasa, ichmasa bu holatga kelmaydi asli. Abrorbek, narxini aytib, xudo xohlasa chiroyli arzon qilib qo'yib berasiz. Narxini xudo xohlasa yengil qo'yib beramiz. Buni, Ismoil aka, 4,5 dan, 44 dan, 47 dan kelish keragi yo'q. Aytyapman, xudo xohlasa yengil qo'yib beramiz, yengil qilib. Mana buni 4 200 000 so'mdan olsin, xudo xohlasa. 4 200 dan ozgina tiklik qiladi Abrorbek. Yo'q, Ismoil aka, yaxshi narx. Yaxshi narx. 4 300 dan qo'ysam, To'g'ri, 44 dan qo'ysam ham bo'ladi. Bozorlarda ham 4,5, 4 200, 4 300 qo'yyapti. Siz bozorga solishtirmangda, bozordan arzon bo'lsin. Olgan odam maza qilsin. Yo'q, shunda ham o'zi maza qilishadi, Ismoil aka. Asli 4 200 shunaqa. 000 aka. Nimaki, bozordan olsa, доставка si bor, boshqasi bor, lekin Abrorbek, Yo'q, o'tamiz. O'qituvchilarga anaqa haligi yengil kelgan, yengil sotamiz. Bozorda lekin 42 ga, 43 ga ham qo'yilishadi. Yo'q, o'tamiz. Chiroyli qilib dadil o'tib bering. 4 100 000 dan olsa maza. Yo'q, 100 emas, yana o'tamiz. Ko'p emas, oz-moz o'tib bering. Ko'p so'raganim yo'q, oz-moz. 4 milliondan olisha vodiy bo'ylab доставка sini qilib beraveramiz bo'lmasa. Toshkentgacha. Borar. Barakasini bersin, gap yo'q. Akalar, Toshkentgacha бесплатно доставка lari bilan 4 million so'mdan uyingizga kirib boradi. Aloqaga chiqarasizlar. Qo'chqor yemlayman degan aka ukalarimizga videoni jo'natib qo'yasizlar. Bo'lmasa vaqt cho'zmaymiz, keyingi Lekin partiyamizga tanlab navbat olishga, beramiz. Ismoil aka, плюс минус i bor, плюс i Qancha? bor. Минус i yo'q, плюс i bor. Qancha bor? Endi 100 ming, 200 ming bilan bitadi ishimiz. Gap yo'q. 100 ming, 200 ming плюс i bor. Aloqaga chiqarasizlar. Haydab olishga lekin berasizlar. Beshtasini haydab olsa ham оптом narxda ketaveradi. Ketaveradi. Yarmidan shunday o'tib tashlab ham оптом narxda ketaveradi. Aloqaga chiqarasizlar. Keyingi partiyamizga navbat beramiz. Keyingi partiyamizga, akalar, zoridan, sarig'idan so'ragan aka ukalarimizga o'sha zotdorlardan, beriklardan. Son nechta buni? 3 dona ekan, a? 3 dona. 3 dona. Bular ham bir oila, Ismoil aka. Bitta oila, bitta qo'chqor, ikkita sovlig'idan, zotdoridan so'ragan aka ukalarimizga mana sizlarga tayyor zotdorlardan, kelajagi bor narsalardan. Tish buzganmi bular? Yo'q. Hech qaysi tish buzmaganmi? Narigisi 6 tish, Ismoil aka. Ha? Narigisi 6 tish bittasi. Tishini ko'rsatilishi buni? Tishini. Qo'chqor ekan, oldilarni. Qo'chqor. Tish buzmagan, ha bu? Yo'q. Qo'zi hali, akalar, lekin mana qarang, gavda boshini. Boshi bor. Marashga ko'ryapsizmi? Akalar, zo'ridan qo'chqor deyapti. Ikkita qo'chqor, ikkita sovliq. Sovliqlar yoshi qanaqa? Mana shu 4 dan 6 tishga o'tyapti mana. Bunisi 6 tishga o'tyapti. Hop, bunisichi? Narigisi qo'zi. Bunisi qo'zi. Ha. Marjoni ham bor ekan. Egizakchi bo'lib qolsa baxtingiz, akalar. Xolos. Ko'pincha egizak sovliqlarda mana shunaqa marjoni bo'ladi bo'ynida. 6 tishga yetishgan. 6 tishga. Endi tushayotgan variantdan. Abrorbek, bularni ham muhimi narxda bo'yicha bo'yi. Bo'ylar 75 dan oshiq, Ismoil aka. 75 плюс da, ya? 75 плюс ga beraman. 75 плюс da bo'ylari. Доставка lari? Доставка si ularga ham Samarqandga qilaydi ularda. Samarqandgacha boraveradi, a? Samarqandgacha uyingizga kirib boradi. Kelajagi bor zotdor narsaga qiziqinglar, akalar. O'zbekistonda ham mana shunaqa seleksiya bor. Yaxshi qo'ylarni ko'paytiraylik. Hammasi qulog'i butun, eng anaqasi. Qo'chqorni ham qarang, qo'chqor вообще. Qo'chqorni ham qulog'i uzun ekan. Turishni qarang, turishni. Abrorbek, narxi. Ismoil aka, bularni yengil qo'yib beramiz. 6 milliondan kelmayin. Ko'rasangiz, o'zi sovliq qo'yish topmayapti o'zi 6 millionga. Arashandi Bozorda 6 million ustida qo'yyapti sovlig'ini. Men sizga mana qo'yib olsin, uchovini bir yerga olsin. Obunachilarni xudo xohlasa qo'llab quvvatlashdi, qanaqa bitta bonus qilib beraman mana shularni. 5 million 500 deyman dedim. Endi 100 mingni o'tib, 5 million 400 ming so'mdan olganga sotganga Alloh Barakasini bersin. 5 million 400 5 dan. million 400 ming so'mdan ketdi mana. Gap yo'q. 5 million 400 ming so'mdan, akalar, tayyor mana sizlarga. Qo'chqorga tayyor. Bo'g'ozmasa, Endi bilmayman, shu qo'chqor mana shu bilan yurgan. Mana shu qo'zi qo'chqor bilan yurgan. Qochib qolgan bo'lsa baxtingiz. Agar yo'q, qochmagan bo'lsa, akalar, o'zi mana qo'chqor ichida. Ozgina tejavarib boqsangiz, sovliqlar ham qochib qoladi. Bolani ham yaxshi beradi. Tavsiya qilib qolaman, akalar. 3 dona kelajagi bor zotdor narsalar. Aloqaga chiqarasizlar. Bo'lmasa keyingi partiyamizga navbat beramiz. 24 ga aloqaga chiqarasizlar. Eslatib o'taman, Max programmalari bor. Bemalol Maxdan ham yozsangiz, telefon qilsangiz bo'ladi. Aloqaga chiqarasizlar. Aka ukalar zo'rlardan kelajagi bor zotdor narsalar dedi. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida 3 dona, bitta qo'chqor, ikkita sovliq. Hop, bitta sovlig'imizni tishi oltita, oltitaga endi chiqyapti. Mana bu bitta qo'chqor, bitta sovliqda yoshi hali qo'zi, tish uzmagan. Aloqaga chiqarasizlar, sizlarga mana shuni 5 million 400 ming so'mdan uyingizga kirib boradi, доставка lari Samarqandgacha bor, a? Samarqandgacha. Samarqandgacha доставка lari bor. Bemalol shoshmasdan aloqaga chiqarasizlar. Videoni to'liq ma'lumotini YouTube'da Saroy Uz kanalida ko'rib borasiz. Like ni bosib, yurakchani bosib qo'ying. 5 million 400 ming so'mdan uyingizga kirib boradi. Aloqaga chiqarasizlar, aka ukalar. Partiyamizda akalar zotdor, kelajagi bor, удар удар, haqiqiy zo'r zo'r qo'chqorlar. Nechta ekan soni, Abrorbek? Soni 5 dona. Mashalloh, yuraklarga qarang, bu dumbani, разрез ga qarang, горбонос ga qarang. Hammasi bor. Kelajagi bor narsa deb bekorga aytmayapman, aka. Nechta dedingiz? 5 ta? Soni 5 dona. 5 dona. Ikkita mana hisorni, 3 ta zo'ridan yaltiraganni. Narigilari ikkita arashan. Arashan. Ana Qirg'iziston belgilarini xudo xohlasa toza Qirg'izistonni qo'yamiz men aka. Qirg'izistonni qo'ylari. Hop, Abrorbek, bularda yoshlar qanaqa, tish buzgan, buzmaganmi? Hop, ikkitasini tish buzib qo'yamiz men aka. Ikkitasi tish buzgan, qolganlari yosh. Qolganlari yosh. Ikki donasi tish buzgan variantdan. Bo'ylari qanaqa? Bo'ylari 80 plus minus. 80 плюс минус ga berilaveradi bo'ylarini. 7 ga sinov bor, yemasa ichmasa asli bu holatga kelmaydi. 7 bir hafta sinov bor, a? Ha, sinovda o'tgan qo'ylar. Bir hafta 7 ga sinov bor, asli qaytaraman. Yemasa ichmasa akalar bu holatga kelmaydi. Hop, доставка lari? Доставка si buniki ham Samarqandgacha ketaveradi. Samarqandgacha ketaveradi. Hop, narxiga keldik adashmasam. Hamma ma'lumotini aytib oldik. Narxi muhimi. Qani? Narxini ham yengil qo'yib beramiz. Hop, Ismoil aka. Buning ichida har xilda, tanlab olishga плюс минус qo'yamiz u. Buni hammasini 5 tani bir yerga oldim deysiz, xudo xohlasa buni yengil qilib qo'yib beramiz. Hop. 62 qo'ymoqchi edim. Mana buni bir yerga olsam, xudo xohlasa maza qilishadi. 6 million so'mdan olganga ham, sotganga ham Alloh barakasini bersin. 6 milliondan, ha? 6 million so'mdan. Telefon qilsa kami ham bor. Xayri bor, telefon qilsin, xudo xohlasa hamma aytgan narximda ey, ming tiragamiz bilan biz aytgan bo'lmaydi. Telefon qilsa xayriga xudo xohlasa bir nima. Barakasini bersin, gap yo'q. Akalar, 6 million so'mdan mana gigant gigant 80 santimetrdagi zotdor, xudo xohlasa metrni buzadigan zo'rlari. Aloqaga chiqarasizlar. Sarisi ham hammasi zo'r. Bunaqa Ismoil aka mana sariqlar hammasi zo'r. Olinglar akalar, tavsiya qilib qolaman. Nimaga deganda bu narsani boqsangiz metrgacha ketadi. Bo'lmasa vaqt cho'zmaymiz, keyingi partiyamizga navbat beramiz. Plyusi bor Ismoil aka. Tanlab olishga ko'p emasmi? Yo'q, ko'p emas. Endi mana qo'yiladi. O'zlari ham so'rasa ham ko'pishadi. Mana Asli shunaqa. sotga deyishsa mana shu qo'chqorni tavsiya qilaman. Ishlavlari zo'r. Gazi uzun. Aloqaga chiqarasizlar, aka ukalar. Sotilaveradi. Tanlab olishga plyusi bor. Bitta ham, yarimta ham sotilaveradi, ha? Endi ikki kishi bo'lib oladi. Ikki kishi bo'lib olsa ham sotilaveradi. Tavsiya qilamiz, mana qarang o'zi. Toza hisorasidan to'laydigan variant. Gap yo'q. Aloqaga chiqarasizlar, keyingi partiyamizga navbat beramiz. 24 ga 7 aloqaga chiqarasiz. Keyingi partiyamizga ham 3 dona akalar yosh variantdan, lekin maza qilib boqadigan, narx arzon, zo'ridan. Qahramon, bular yosh qanaqa, yoshaydigan? Yosh oilaga 5 oylik плюс минус ga. 5 oylik плюс минус ga mana bu sariq qo'chqor ekan, ha? Qo'chqor. Bitta qo'chqor, Ikkita hop, sovliq. Ikkita sovliq. 5 oylik плюс минус da 65 chiqib qolsa kerak, ha? 65 chiqadi. 65 ta ustida, plyusda. 65 plyusda yedishlarga sinov bor. Доставка lar qaygacha? Доставка Toshkentgacha ular. Toshkentgacha yetkazib beriladi. Aloqaga chiqa olasizlar. Narxi ham yengil bo'ladi. Xudo xohlasa yengil qilib, bitta chiroyli qilib. Uchovini bir yerga olaman, xudo xohlasa qo'yib qolaman deysiz, Ismoil aka. Mana qo'chqorni o'zini 4 million so'm dedim. Qo'chqor ham zo'r. Mana buni olasiz 3 million 700 ming so'mdan uchovini bir yerga oldim deysiz. 3 million 700 dan. Kami ham bor, a? Kamini telefon qilsa, xudo xohlasa chiroyli qilib o'tib beraman. Barakasini bersin, gap yo'q. 3 million 700 dan yetkazib berasiz. Xudo xohlasa 3 million 700 ming so'mdan xayriga telefon qilsin, yana xayriga hammasini o'tib beramiz. Bo'lmaydi baribir, Ismoil aka. Gap yo'q. Aloqaga chiqarasizlar, aka ukalar. 3 million 700 ming so'mdan ikkita sovliq, bitta qo'chqor zo'ridan. 24 ga 7. Zo'r, Ismoil aka. Qo'chqor ham o'zi dahshat ekan. Kelajagi bor, zotdor narsa ekan. Zotga tavsiya qilib qolaman shu qo'chqorni ham aka. Aloqaga chiqarasizlar, keyingi partiyamizga navbat beramiz. Tanlab olishga nima deymiz? Плюс минус bor. Tanlab olishga плюс минус bor. Hop, keyingi partiyamizga, oxirgi partiyamizga, o'sha siz kutgan eng arzonlarga navbat beramiz. Keyingi partiyamizga, akalar, o'sha siz kutgan eng arzonlari, zo'rlari. Nechta son, Abrorbek? Soni 6 bosh. 6 bosh. Nechta qo'chqor, nechta sog'lom bor? Bitta qo'chqori mana junduz qo'chqor, qolgan hammasi ko'paysin. Nechta? Hop, 5 ta sog'lig'i. 5ta sog'lig'i bor. Bitta qo'chqor, bitta qo'chqor, 5 ta sog'liq variantlarida yosharligi. O'shalarga 3-4 oylikka beraylik, 4 oylikka beraylik. 4 oylik, 3-4 oylik. 3-4 oylik atrofida yedishlarga sinov bor. Sinovlari bor. Yedishlarga sinov bor. Hop, yemasa ichmasa akalar bu holatga kelmaydi. Hammasi qonni chiqib turibdi. Доставка lar qayergacha? Доставка si buniki Toshkentgacha, aka. Toshkentgacha бесплатный kirib boradi. Toshkentgacha бесплатный kirib boradi. Toshkentgacha бесплатный kirib boradi. Hop, Abrorbek, narxdan muhimi eng сенсационный. Yengil olasiz, mayli aka. Mana buni 6 soatni bir yerga oldim deysan. 3 yo'q. 32 33 yo'q. Mana buni 6 soatni bir yerga oldim, telefon qilasan, xudo xohlasa chiroyli, yana aytilgan narxdan chiroyli qilib yerini o'tib beraman. 2 million 900 ming so'm olasan, maza qilsin. Barakasini bersin. 2 million 900 dan. Olasan, telefon qilishsan, xudo xohlasa yana chiroyli qilib bir nima xayrga o'tib beraman. O'tib ham berasiz 2 million 900 dan. Gap yo'q. Aloqaga chiqarasizlar. Hammasini olib qo'ysangiz, xudo xohlasa chiroyli qilib o'tib ham berishadi. 2 million 900 ming so'mdan распродажа. Bo'lmasa videolarimizni yakunladik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Laykni bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Sizlar uchun mana shunaqa go'zallardan, zo'rlardan chiqarishda davom etamiz.